ashablarini yo'qlab turardilar. Odamlarning ahvoli haqida odamlardan so'rab surishtirib turardilar. Yaxshilikni yaxshi sanar va unga rag'batlantirar, yomonlikni yomon sanab, uning payini qirqishga harakat qilar edilar. Ishlari mo'tadil, ixtilofdan uzoq edi. Odamlarning g'aflatga tushishidan yoki malollanib qolishdan tashvish qilib, doim hushyor turardilar. Har qanday holat uchun tayyorgarliklari bor edi. Haqdan qosirlik qilmasdilar, haqdan boshqasiga o'tib ham ketmasdilar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Albatta siz buyuk xulq uzradirsiz. Qalam surasi 4-oyat. Alloh taolo u zotni maqtab shunday deb marhamat qilgan edi. Mana shu ulug' xislatlar u zotni dillarga yaqin va qalblarga suyumli qilgan, ko'ngillar unga qarab talpinadigan yo'lboshchiga aylantirgan edi. Qavmlarning dushmanchiligini yumshatib, odamlarning Allohning diniga to'p-to'p bo'lib kirishlariga sabab bo'lgan edi. Ey pok Parvardigor, Ibrohimga va uning ahli oilasiga salovat va rahmatlar yog'dirganing kabi, Muhammadga va uning ahli oilasiga ham salovat va rahmat yog'dirgin. Albatta sen maqtovli va ulug' zotsan. Ey pok Parvardigor, Ibrohimga va uning ahli oilasiga xayru barokat ato etganingdek, Muhammadga va uning ahli oilasiga ham xayru barokat ato etgin. Albatta sen maqtovli va ulug' zotsan.